U osmonga qarardi oddiy odam emas. Har bir yulduz ortida yashirin edi nafas. Samarqand tunlari jim emasdi u payt. Ilm bilan yonardi har bir ko'cha, har bir ayvon, har bir bayt. U ko'rgan osmonni boshqalar ko'rmagan hali. Biz endi tushunayotgan sirlarni bilganda avvali. Rasadxona emasdi bu kelajak eshigi. Aql bilan qurilgan edi uning har bir beshigi. Agar umr yana 30 yil davom etsa edi, balki tarix boshqa yo'ldan ketardi edi. Karvonlar oltin emas, ilm olib kelardi. Har bir yosh bola osmonni o'rganib bu ayardi. Balki raketalar Samarqanddan uchardi. Marsga ketgan odam o'zbekcha gapirardi. Sun'iy ong yaratib, dunyoni o'zgartirib, yulduzlar orasidan yangi yo'l qidirardik. Harvarlar bu yerga havas bilan qarardi. Amerikalik ota farzandi bilan maqtanardi. Bolam O'zbekistonda o'qiydi derdi faxr bilan. Biz esa koinotni o'lchardik tafakkur bilan. Lekin tarix hamma vaqt dushmandan yiqilmaydi. Ba'zaning yaqin inson yurakka pichoq sanchadi. Bir xiyonat butun asrlarni qorong'uga tashladi. Bir bosh kesildi va kelajak ham qon yig'ladi. Biz ham qila olardik, yulduzlarga bora olardik. Yer biz uchun boshlanish bo'lardi, lekin tarix yo'limizni qorong'ida yo'qotdi. Biz ham qila olardik, osmonni zabt etardik. Bitta xiyonat sabab kelajakni yo'qotdi. Endi rasadxona xaroba sukutda turibdi. Go'yo devorlari ham hanuz uni kutibdi. Yulduzlar esa hamon o'sha joyda charaqlaydi. Faqat inson xatolari tarixni o'zgartiradi. O'ylab ko'r, agar u yana biroz yashaganida edi, balki bugun biz boshqa sayyorada edik. Balki yer kichik nuqta bo'lib qolardi. Insoniyat esa cheksizlik tomon yo'l olardi. Lekin tarix ortga qaytmaydi hech qachon. Yo'qotilgan vaqt qaytib kelmaydi hech qachon. Faqat bitta savol yurakni tiladi hanuz. Biz aslida kim bo'lishimiz mumkin edi? Biz ham qila olardik, yulduzlarga bora olardik. Yer biz uchun boshlanish bo'lardi, lekin tarix yo'limizni qorong'ida yo'qotdi. Biz ham qila olardik, osmonni zabt etardik. Bitta xiyonat sabab kelajakni yo'qotdi. Biz ham qila olardik, yulduzlarga bora olardik. Yer biz uchun boshlanish bo'lardi, lekin tarix yo'limizni qorong'ida yo'qotdi.